Prezidentimiz tashabbusi bilan mamlakatimizda so'nggi yillarda turizmni milliy iqtisodiyotimizning muhim yo'nalishiga ko'tarish, ichki va tashqi turizm xizmatlari hajmini ko'paytirish, sayyohlarni mamlakatimizning turizm salohiyati bilan yaqindan tanishtirish uchun zarur shart-sharoitlar yaratishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Kuni kecha Surxondaryo viloyatida ilk marta Termiz gastronomik festivali hamda yarmarkasi o'tkazilib, qadim va hamisha navqiron Termiz shahriga viloyatning turizm markazi maqomi berildi. Muxbirimiz O'g'loy Mingboy va batafsil xabar qiladi. Surxondaryoda ilk bor Termiz gastronomik festivali va milliy taomlar yarmarkasi o'tkazildi. Festival doirasida viloyat turizm va madaniy meros bosh boshqarmasi bo'lim boshliqlari, Termiz davlat universiteti professor o'qituvchilari, turizm yo'nalishi talabalari sohada amalga oshirilayotgan ishlar bo'yicha taqdimotlarni o'tkazdi. Shuningdek, tadbirkorlar, jurnalist va blogerlar ishtirokida matbuot anjumani o'tkazildi. Unda festivalni o'tkazish jarayoni, viloyatimizda turizm salohiyatini oshirish, vohadagi turizm obyektlarining bugungi ahvoli va ularni saqlab qolish choralari, viloyatimizda o'tkazilishi an'ana tusini olgan festivallarga puxta tayyorgarlik ko'rish kabi bir nechta masalalar ko'rib chiqildi. Shu yil restavratsiya markazi ochildi bizda. 6 ta viloyatda: Samarqand, Buxoro, Xiva va Surxondaryoda ham bor. Buni bino sifatida mana hibsxona bor edi, kolonka. O'shani prezident qarorida turildi sotish bo'yicha. Uni sotishdan oldingda restavratsiya markaziga ajratish uchun prezident qaror loyihasini tayyorlab berib, uni olyapmiz biz. Restavratsiya markaziga beryapmiz. Ayni vaqtda madaniy meros boshqarmasida o'tiradi. 8 milliardga yaqin jihozlar olib berilgan unga. Fotoni bor, o'zining kamazi bor, boshqa-boshqa texnologiyalari bor, g'ish qo'yadigan apparatlari, shunaqa narsalari bor. 54 ta ishchisi bor. Hozir siz aytgan boyaki 40 qalasini 2 milliardga restavratsiya qilyapmiz. O'zbekiston bo'ylab sayohat qiling dasturi doirasida 777700 surxondaryolik mamlakatimizning turli hududlariga ichki sayohatga chiqdi. Viloyatda ichki va tashqi turizmni rivojlanib borayotganligi bois sayyohlarga xizmat ko'rsatish ham yildan yilga yuksalib bormoqda. Ayni paytda viloyatda 3420 o'rinli 128 ta oilaviy mehmon uyi turistlarga xizmat ko'rsatmoqda. Anjumandan so'ng jurnalist va blogerlar, tadbirkorlar, turizm va madaniy meros bosh boshqarmasi bo'limi boshliqlari, Termiz davlat universiteti professor o'qituvchilari, turizm yo'nalishi talabalari ishtirokida Termiz shahridagi bir nechta restoranlar hamda mehmonxona larga press-tur tashkil etildi. Bugun jurnalistlar hamda blogerlar uchun tashkil qilingan matbuot anjumanidan so'ng biz mana media turga chiqdik. Ushbu media turda biz viloyatimizga investitsiya dasturlari asosida mablag' kiritgan hamda bugungi kunda o'z faoliyatini olib borayotgan tadbirkorlar tomonidan amalga oshirilayotgan ishlar hamda shu bilan birgalikda ular tomonidan turizmda, ya'ni ichki turizmni rivojlantirish yo'lida qilinayotgan katta-katta ishlar bizaga bevosita tanishtirildi. Hozir mana biz dastlab bir nechta umumiy ovqatlanish shoxobchalariga hamda shu bilan birgalikda esa bizada bugungi kunda juda zamon talablariga mos ravishda faoliyat olib borayotgan mehmonxonalar faoliyati bilan tanishdik. Mehmonxonalardagi sharoitlar bilan tanishar ekanmiz, nafaqat butun respublika miqyosidagi aholimiz uchun, balki chet eldan sayyoh sifatida kelayotgan insonlar uchun ham ushbu mehmonxonalarda yetarlicha sharoitlar yaratilganligi bizni quvontirdi. Shundan so'ng Bolajon bog'i hududidagi mobil sahnada shahar va tumanlar o'ziga ajratilgan pavilyonlarini milliy uslubda bezab taomlar ko'rgazmasi o'tkazildi. Mana bugun Termiz shahrida milliy taomlar festivali bo'lib o'tmoqda. Shu sababli biz Termiz tuman xotin-qizlar faoli ishtirok etmoqdamiz. Bu yerda bizda bugun 139 ta milliy taomlar qo'yilgan, juda ajoyib. Bulardan biri manakay qaymoqdan tayyorlangan to'ntarma taom. Buni qadimiy buvijonlarimiz, momalarimiz, ota-onalarimiz qilgan judayam ajoyib mazali taom. Mana bugun Termiz gastronomik festivalida Muzrabot tumanidan kelib faol ishtirok etmoqdamiz. Bugungi tadbirimizda, ya'ni festivalda biz 20 dan ortiq taomlarimizda, ya'ni o'zimizning Muzrabot tumanida yetishtirilgan 20 dan ortiq taomlarimiz bilan qatnashmoqdamiz. Bu tadbirda Muzrabot tumani oila va xotin-qizlar bo'limi, Muzrabot tuman hokimligi nomidan qatnashib, bu festivalda mahalla xotin-qizlar faolimiz bilan birgalikda ishtirok etmoqdamiz. Bizning Muzrabot tumanida eng mashhur taomlarimizdan biri bu baliq. Bu baliq Muzrabot tumani Fidokor mahallasida baliqxonalarimiz bor. O'sha baliqxonamizdan
tayyorlangan milliy taomlarimiz bilan qatnashyapmiz. Endilikda Surxon vohasi o'zining mazasi og'izda qoladigan taomlarini dunyoga keng namoyish etish uchun turizmning bu yo'nalishini rivojlantiradi. Natijada sohada ko'plab yangi ish o'rinlari yaratiladi. Festival yakunida eng yaxshi taom tanlovi g'oliblari aniqlanib, diplom va esdalik sovg'alari topshirildi. Birinchi o'rinni esa Ko'xna Boysun tumani vakillari qo'lga kiritdi. Albatta, tinch davlatga bayramlar yarashadi. Mana bugun viloyatda gastronomik festivali bo'layotgan ekan, Boysun tumani ham bizlar ham qatnashdik. Bu festival yoshlarga o'sha milliy qadriyatlarimiz bo'lgan taomlarimizni yanada o'rganishda o'sha unutib ketilayotgan taomlarni tiklashda yordam beradi. Bugun biz g'olib bo'ldik, ya'ni o'sha momalarimiz pishirgan chiroyli nonlar, toba nonlar, momalarimiz pishirgan chirgurunchlar va atallarni chiroyli usulda ko'rsatib bolalarga, yoshlarga unutib ketilayotgan taomlarni tiklanayotganini ko'rib vatanparvarlik ruhida tarbiyalanadi deb o'ylayman. O'g'loy Mingboyeva, Xolmat Nematullayev, Otabek Ashurov, Zamin Online axborot tahliliy dasturi uchun.